Attiga 60 ming so'mdan boshlab 250 ming so'mgacha bo'lgan narx oralig'ida do'konimizda shunaqa turli tuman variantdagi pijamalarimizni xarid qilsanglar bo'ladi. Mundoq qarasanglar, hammasi bir-biridan chiroyli, qizlar. Hozir вешалка da qanaqa turibdi, ko'zinglarga qanaqa ko'rinyapti bilmadim, lekin kiyganinglarda ham oynaga qaraganinglarda o'zinglar maza qilasizlar, ham qulayginada bularimizni, qizlar. Mana bularimiz misol uchun 60 mingdan sertsali variantlarimiz, qalingina bularimiz ham. И keyin mana bunaqa variantlarimiz bor. Materiali u darajada qalin emas, isib ham ketmaysizlar, sovqotmaysizlar ham kiyib olgan yerda. Yenglari uzungina. Bu yoqda mana bunaqa momiqvoylarimizda ham bor. Har xil bayram kayfiyatini beradigan bunaqa variantlardan olib kelib qo'yganmiz. Mana bular ham вообще zo'r, qizlar. Qaranglar, ranglarini qaranglar, qanaqa chiroyli. Mana bu ham dahshat. Ikki taraflamali anaqa.